Nima? Qo'y. Bir marta urdim. Bu ancha kuchliga o'xshaydi. Qiziq, meni darajam hozir qanaqa ekan? Status ochar. Jen ursin, yana oshib ketdi. Man ham 80 milliondan ortiq va barcha hayvonlarning dushmani va ajdarho qotili degan unvonlarim ham bor. Men zodagon sifatida bu yerda qayta tug'ildim. Ammo ma'budlar menga 10-darajali himoyani berdi. Shuning uchun ahvolim hozir g'ayrioddiy. Lekin buni hammadan sir tutishimiz kerak. Poytaxtiga 2 yildan keyin men o'zimni e'lon qilish uchun qirollik poytaxtiga yo'l oldim. Bu barcha zodagonlarning farzandlari o'tishi kerak bo'lgan narsaga o'xshaydi. Aytgancha, men 10 yoshga to'ldim. Sen bilan birgalikda poytaxtda yashashimizdan juda xursandman. Sen kirish imtihonlarini topshirishing va maktabga borishni boshlashing kerak. U 12 yoshida maktabga borishni boshlaydi. Shuning uchun bu hali erta. Rene opa, siz maktabni boshlashni intiqlik bilan kutyapsiz, to'g'rimi? Men maktabga kirish imtihonida birinchi o'rinni egallayman va sen opang bo'lishga loyiqligimni ko'rsataman. Men sizga ishonaman. Dada, poytaxtgacha qancha vaqtda yetib boramiz? Ha, taxminan bir hafta. Bizga hech qanday hayvon hujum qilmasa. Tushunarli. Men qo'riqchilarga yordam berish uchun har qanday hujumdan ehtiyot bo'lib turishim kerak. Qidirish. Dada, yomon xabar. 3 kilometr oldinda jang bo'lyapti. Nima? Shuncha masofadan ham his qilyapsanmi? Ha. Bir necha o'nlab yirtqich hayvonlar 10 kishini atrofini qurshab olishgan. Biz shoshilishimiz kerak. Tezroq. 3 kilometr oldinda odamlarga yirtqich hayvonlar hujum qilyapti. Ikkalangiz u yerga shoshiling. Ah, xo'p. Dada, ular o'z vaqtida yetib borisholmaydi. Men ham borishim kerak. Kayn, nima qilyapsan? Bu xavfli. Hammasi joyida. Axir siz menga ikkita o'qituvchi yollagansiz-ku. Kayn! Shamol sehri. Kuchaytirish. Kayn! Bu nima edi? Shamolmi? Qushmi? Kayn-kun, o'zingni ehtiyot qil. Bu furgonda qanday qilib bo'lsa ham himoya qilinglar. Malikam! Yordam beraman. Havo qilichi. Bolakay, sen bu yerda bo'lmasliging kerak. Havo o'qi. Havo qilichi. Bunday masofadan qila olmayman. Sehr ritsarlarga ham zarar yetkazishi mumkin. Va oxirgi sensan. Olovli qilich. Ahvolingiz yaxshimi? Bu furgonga yaqinlashma. Joyingda tur. O'zimni tanishtiray. Men Garm fon Silfordning 3-o'g'liman. Ismim Kain fon Silford. Silfordning o'g'li? Ahvolingiz yaxshimi? Biz Grassian ritsarlarimiz hozir. Kainsama, bu yerda nima qilyapsiz? Va barcha yirtqich hayvonlar o'lganmi? Dahshatli. Ahvolingiz yaxshimi? Malika. Iltimos gapirmang, men shifobaxsh sehrdan foydalana olaman. Hammangizni davolashimga ruxsat berasizmi? Siz kimsiz? Birinchi tuzalib oling. Davolovchi hudud. Nima bo'ldi hozir? Endi esa dam olib, qonni ko'paytiradigan ovqat yeyishga harakat qiling. Men tanangizdagi qonni ko'paytira olmayman va ularga ham yordam bera olmayman. Siz kim? Siz o'zi Garm fon Silfordman. Men bu aravaga yordam berish uchun keldim. Hamma yaxshimi? Kain, nega birdan sakrading deb hayron bo'lgandim. Qanday dahshatli. Ha, shunday. Tafsilotlarni keyinroq aytarsizlar. Bu belgi. Santana Dyuk oilasiga tegishli bu. Ular xavfsizmi? Bu axir. Hech shubhasiz. Malika Telestia va Silk Sama. Xavfsiz ko'rganimdan xursandman. Malika va gersogni qizi? Janob Silford. Biz xavf ostida qolganimizda yordamga kelganingiz uchun rahmat. Va haligi nima? Yonimdagi bola Garm fon Silfordning uchinchi o'g'li. Meni ismim Kain fon Silford. Malika Telestia va Silk Sama ikkingizni ham xavfsiz ekanligingizdan xursandman. Teles! To'satdan taklif bildirganim uchun uzr. Ammo fikringizni tinchlantirish uchun sehrdan foydalanishimga ruxsat berasizlarmi? Ha, iltimos. Dam olish. Bu nima o'zi? Yuragim yengillashyapti. Yengillashyapti. Og'riq ham, charchoq ham ketdi. Yuragim. Yuragim. Rostdan ham rohatlanyapmiz. Kaysama. Shu yerdaman. Kaysama. Meni ismim Telestia Terresford. Bizni bu xavfdan qutqarganingiz uchun kattakon rahmat. Hayotimiz shu yerda tugaydi deb o'ylayotgandim. Meni ismim Silkfone Santana. Menga ham rahmat aytishga ijozat bering. Men sizni furgon oynasidan ko'rdim. Sizni bo'rondek sehrli kuchingiz va qilich mahoratingiz ham ajoyib ekan. Uni qo'li meniki. Yo'q, meniki. Unday bo'lsa, ha, men mana busini, men bunisini. Voy, Kaysama, nega bu yerga keldingiz o'zi? Men shunchaki qirollik poytaxtiga ketayotgan edim. Men o'zimni e'lon qilish uchun yerda bo'lishim kerak. Qanday tasodif. Biz ham o'zimizni e'lon qilish uchun u yerga ketayotgan edik. Agar qarshi bo'lmasangiz biz bilan davom eting. Ha, shunday qilamiz. Biz yolg'iz o'zimizni xavfsiz his qilmaymiz. Dada! Da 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 dada! Juda tor. Judayam tor. Nega katta furgonda aynan shunday o'tirishimiz kerak? Kechirasizlar, men mana bu tarafda o'tirsam bo'ladimi? Buni ilojisi yo'q. Men haliyam qo'rqyapman va yonimda bo'lsangiz o'zimni xavfsiz his qilyapman. Bu adolatdan emas, men ham Kainsama. Iltimos qilaman, meni Teles deb chaqiring. Yo'q, men Malikani bunday deb chaqira olmayman. Xuddi shunday meni ham Silk deb chaqiring. Men gersogni qizini Teles, Silk. Nima? Axir hozirgina tanishdik-ku. Teles, xo'pmi? Silk, xo'pmi? Ha, Silk xonim va Malika Teles. Malika kerak emas. Teles. Xo'sh, endi esa meni Silk xonim. Xonim emas. Silk. Shunday. Xalaqit berganim uchun meni ma'zur tutasizlar. Biz Renuma shahriga yaqinlashyapmiz. Tushishga tayyorgarlik ko'ringlar. Sen bularni hammasini sen ko'rdingmi? Ha, bu yaxshi emas. U yerga yetib borganimizdan keyin birozgina dam olamiz. Siz ham biz bilan dam olasiz, to'g'rimi? Kainsama? Ha, xo'sh, yana ertalab yana ko'rishamiz. Nega ertaga? Tuni bilan birga bo'lishimizni xohlayman. Hali ham qo'rqyapman, men bilan birga qoling. Men ham Kainsama bilan bitta xonada qolishni xohlayman. Menimcha bu yaxshi. Haqsan. Yoshingiz endigina 10da bo'lsa ham qizlar va o'g'il bolalar bir xonada bo'lishi biroz nomaqbul. Lekin bugun sodir bo'lgan dahshatli voqealar xayolimdan chiqmayapti. Agar tunda ham yirtqich hayvonlar bizga hujum qilsa, nima qilamiz? Lekin biz shahardamiz-ku. Ajdarho hujum qilsa, nima qilamiz? Shunday bo'lsa sizlar uchun xizmatkor. Meni Kainsama himoya qilishini xohlayman. To'g'ri. Kainsama bu yerdagi eng kuchlisi, shunaqa emasmi? Ha, shunaqa, lekin demak hammasi hal. Kainsama, buni xohlamaysizmi? Kainsama, buni xohlaysiz, shunaqami? Ha, yaxshi. Agar mehmonxonadagi kattaroq xonani olsak, qo'yi, Kainsama bilan birga qolamiz. Donolik bilan harakat qil. Esingda bo'lsin, sen endi 10 yoshdasan. Yaxshi. Xo'p. Kainsama. Telegramda Ganibro kanali uchun maxsus. Haligi Kainsama, sizni yoningizda yotishimga qarshi emasmisiz? Men ham Kainsamani yonida yotmoqchiman. Unday bo'lsa, Kainsama o'rtamizda yotishiga to'g'ri keladi. Ha, men topdim. Men divonimni yaqinroqqa siljitaman. Adolatdan emas. Unda men ham yaqinroqqa suraman. Biz hozir xuddi juda yaqin oilalar kabi yonma-yon yotibmiz. Kainsama. Kainsama. Hoy, bir soniya, shoshmay turinglar. Yotog'inglarni avvalgi joyiga qaytara olmaysizlarmi? Ammo tun qo'rqinchli. Agar yirtqich hayvonlar bizga hujum qilsa-chi? Lekin men shunchaki sizga ozgina bo'lsa ham yaqinroq bo'lishni xohlardim. Ikkalamiz juda ham yaqin bo'lganimizda uxlay olmaysizmi? Yo'q, gap bunda emas, lekin unda yoningizda uxlashimizga ruxsat bering. Bu yerda ikkalamiz bilan uxlay olmaysizmi? A, mayli ko'ndirdinglar. Mayli hammamiz birga uxlaymiz. Qoyil. Lekin bunday yotsa, men rostdan ham stressga tushib uxlolmayman. Kainsama, yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi dam oldingiz? Yo'q, bunday holatda uxlashimni ilojisi yo'q edi. Shunday qilib, men keyingi bir necha kun uxlay olmadim. Lekin guruhimiz bir necha kun sayohatdan so'ng va nihoyat poytaxtga yetib keldik. Demak, bu poytaxt ekanda. Rahmat. Zoti oliyalari, sizni sog' ko'rganimdan xursandman. Nimaga uni qo'lini ushlab oldinglar? Bu siz o'ylagandek emas. Ular shunchaki juda ham qo'rqib ketishgan edi, shuning uchun. To'g'ri, Kainsama bizni himoya qildi. Kainsama bu yerdagi eng kuchlisi. Tushunarli. Demak, siz Kainmisiz? Tushunarli. Demak, bu sizsiz. Men qirollik ritsarlik ordeni qo'mondoni o'rinbosariman, Din fon Gassard. Ritsarlar menga hamma narsani tushuntirib berishdi. Zoti oliyalari va Silksamani himoya qilganingiz uchun rahmat. Va jangda halok bo'lgan ritsarlarni olib kelganingiz uchun ham ularning oilasi nomidan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Shu yerda olsam bo'ladimi? Odatda biz ularning narsalarini olib kelib, tanalarini o'sha yerda yoqib yuborgan bo'lardik. Lekin siz tufayli biz ularni oilalariga qaytarishimiz mumkin. Daimsama. Bu ritsarlar ikki yosh xonimni himoya qilish uchun 50 ta orkka qarshi mardonavor jang qilishdi. Sizdan iltimos qilaman, men ularni ritsarlarga ham, qaytishini kutayotgan oilalarga ham aytib beraman. Siz tufayli ularni o'limi ham bekorga ketmadi. Mayli, men ketishim kerak edi. Bir soniya shoshmang. Siz aslida hozir qirol bilan uchrashishingiz kerak. Nima? Poytaxtga kelishim bilan qirol bilan uchrashishim kerakmi? Bu hammasi nima uchun? Boshingizni ko'taring. Xo'p. Bu yerga sayohatlari davomida Malika Telestia va Miss Silk fon Santana ularga 50 dan ortiq ork hujum qilishdi. Bu orklar armiyasi edi, hatto yuqori darajadagi ork qo'mondoni ham bor edi. Tinchlaning. Keyin bu yigit Kain fon Silford. U barcha orklarni bir o'zi qirib tashladi. Va jangdan keyin shifobaxsh sehr bilan yarador ritsarlarni davoladi. U hatto bizni mardonavor halok bo'lgan ritsarlarimizni o'z uylariga qaytardi. Nima shu bolami? Bir o'zi? Shunday qilib janob oliylari uni taqdirlaydi. Siz juda ham ajoyib ish qildingiz. Siz u yerda bo'lmaganingizda Telestia ham Silk ham omon qolmas edi. Shunday qilib, Kain fon Silfordga baron unvonini beraman. Nima? Baron? Va 10 platina tanga va shaxsiy saroy beraman. Bo'lishi mumkin emas. 10 yoshli bolaga baron unvoni va unga saroy hammi? Bir daqiqa shoshmanglar. 10 yoshli bolaga baron unvonini berish ahmoqlik. U axir bir mishqi bola bo'lsa, bunga qo'shib platina tanga. U haq, men ham bunga qarshiman. Birdaniga baron bo'la olmayman. Jambo Korjino, o'sha orklarni hech bo'lmasam bittasini bir o'zing yenga olasanmi? Yaxshi. Eshit, Korjino. Bunday iqtidorli bolani kerakmas pozitsiyada ushlab turishni nima keragi bor? Qarorim qat'iy. U o'zgarmaydi. Tushunarli. Kain fon Silford. Sen qabul qilasan yoki yo'qmi? Menda boshqa tanlov yo'q, shunday emasmi? Minnatdorchilik bilan qabul qilaman. Yaxshi, yig'ilish shu bilan tugadi. Ammo sen uchun emas. Meni qabulxonamga kir. Ha, tushunarli. Seni baron qilib tayinlaydi deb kutmagan edim. Sen meni uchinchi o'g'limsan. Lekin birinchi bo'lib unvon olding. Men hozir ham haligi narsa uchun rahmat, endi qaytarib oling deya olmayman. Kutganingiz uchun rahmat. Bu rasmiy uchrashuv emas. Bemalol o'tiring. Kain, birinchi navbatda senga rahmat aytmoqchiman. Kattakon rahmat. Zot oliylari. Telestiya menga hamma narsani aytib berdi. Kain kun, menga ham rahmat aytishga ijozat bering. Men Silkni otasi Erik fon Santana Malbek qilgan ishingiz uchun sizdan minnatdorman. Iltimos qilaman, hammangiz boshingizni ko'taringlar. Men shunchaki orklar hujum qilgan odamlarga yordam berishga oshiqdim xolos. Lekin men shoh sifatida emas, ota sifatida minnatdorchilik bildirishim kerak. Rahmat. Kain. Endi kelajaging haqida gaplashamiz. Men uni shunchaki kuchsiz orklarga qarshi chiqib, ularni omadi kelgani uchun yengdi deb o'ylayman. Sehrgarlik va qilichbozlik ma'budalari himoyasiga ega ekanligichi? Bu saltanat shunday iste'dodli bolani tashlab qo'yadigan darajada ahmoq emas. Shunga men uni baron qildim. Senga rasmiy ravishda to'lanadi. Axir saroyingga qarashing kerak. Agar zodagonlik haqida savol bo'lsa, Garmdan so'ra. Kattakon rahmat. Yana bir muhim masala bor. Qizim Telestiyani qo'lini so'ramoqchi emasmisan? Meni qizim Silkni ham. Nima? Albatta sen balog'atga yetguningcha rasmiy nikoh bo'lmaydi. Shunchaki hozir unashtirib qo'yamiz. Unashtirib qo'yamiz, lekin nimaga? Ishonchim komil, sen buni tushunasan, Kain. Yodingdan chiqarganingni aytma. Axir sen ular bilan bir aravada qo'l ushlashib kelding va hattoki ikkita turmush qurmagan qiz bilan birga yotding. Endi nima bo'lishini tushunyapsanmi? Ularni endi hech kim kelin qilib olmaydi. Men buni qilmoqchi emas edim o'zi, ular. Yoki nima, senga qizim yoqmaydimi? Men buni aytganim yo'q. Biroz orqaga qaytamiz. Magna, bu Kain degan bolani nima qilsak bo'ladi? Yaxshi. Unga baron darajasini berib, uni qo'llab-quvvatlashga nima deysiz? Unga saroy berib, unga yaxshi haq to'lasak, uni aslida kim ekanligini bilib olamiz. Tele, Silk qizlarim, sizlarni bu qutqargan bola hayratda qoldirganini eshitdim. Biringiz uni xotini bo'lishingizni xohlayman desam, nima deysizlar? Uning kelini bo'lishni xohlayman. Bu Kain degan bola shunchalik jozibalimi? Unda qaror qildim. Men bu Kain degan bolani shu shohlikda olib qolaman. Hozirgi vaqtga qaytamiz. Unga uylanasan, to'g'rimi? Sen bu mas'uliyatni bo'yningga olishing kerak. Kechirasizlar, ishlar juda ham tez bo'lib ketyapti. Lekin bunday ahvolda men yo'q deb ayta olmayman, to'g'rimi? Nima qilishim kerak? Kain sama. Kain kun. Tushunarli. Men unashtiruvni qabul qilaman. Uni roziligini oldik. Sizlarchi? Ha, uchalamiz birga uxlagan tunlarni hech qachon unutmayman. O'sha tun hali ham meni ko'z oldimda turibdi. O'sha tun uchalamiz birga uxlagan kechalar. Kain! Bu shunchaki yotoqlarda joylashuv edi. Yotoqlarda joylashuvi. Menimcha hozir meni o'ldirib yuborishadi. Kain kun, odob qoidalariga rioya qil. Meni kechiringlar. Go'zal qizcha bilan unashtirilgani haqida nima deya olasan? O'shandan keyin podshoh meni chaqirib, o'g'ling nima xotinbozmi deb so'radi. Kain kun, Kain. Kechiringlar, boshqa hech qachon xotinboz bo'lmayman.